qiziqarli savollar har kuni Haqnus kitoblar olami hamda Muborak 24 hamkorligida siz uchun maxsus uslubdagi kontentlar. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Limit Uz. Assalomu alaykum hurmatli hamshaharlar. Biz bugun Muborak shahrining eng omadli insonlarini ayrimlariga ham bilim ulashamiz, ham bilim manbai bo'lgan kitoblarni ulashamiz. Hamkorlarimiz Haqnus kitoblar do'koni hamda Muborak 24 Telegram kanallari. Siz esa bizni qo'llab-quvvatlash uchun mana shu kanallarga obuna bo'lib qo'ysangiz, xursand bo'lamiz. Bitta savollarimiz bor. Bitta savol. Agar javob topsangiz, sovg'amiz bor sizga. AQShlik Jonatan Ive bir kompaniyada bosh dizayner vazifasida ishlab kelmoqda. Uning mehnat mahsuli haligacha o'z mevasini berib kelmoqda. Savol: Jonatan Ive qaysi kompaniyaning bosh dizayneri? Variantlar bormi deydi? Qaysi kompaniyaning? Endi u kompaniya nimaga taalluqli masalan? Mashhur kompaniyani dizayner bo'lib ishlaydi. iPhone'larda. Oson ekanda. To'g'ri aka, sovg'amiz sizga. Farhod aka, ishtirok etgansiz, rahmat. Obuna bo'lgan bo'lsangiz, Limitus kanaliga obuna bo'ling Instagramda. Tayyormisan? Eng oson savol senga beraman, qara. Spartaliklar, Spartaliklar jangu jadallarni ko'z oldingga keltir. Mana Rim, Sezar. Spartaliklar bir jang paytida Afinadan yordam so'raydi. Afinaliklar bunga javoban atiga 2 kishini yuborishadi. Spartaliklarni jangda g'alaba qilishiga, yutishiga shu 2 kishi katta hissa qo'shgan. Savol: bular kimlar? O'ylash uchun 1 minut vaqting bor, vaqt ketdi. O'ylab javob bergining. O'yla, mana tasavvur qil, Spartalik kishi ketgan. O'sha 2 kishi yordam bergan ular yutishiga. Kimlar bo'lishi mumkin? Agentlar. Qanaqa agent? Ana o'yla javob. U qanaqadir kasb vakillari, hozir ham bor unaqa kasb vakillari. Shofyorlarmi, haydovchilarmi? Bu bilimni oshib ketgandami, yetmagandami bu? Yo, endi o'sha otliqlar bo'lgan-ku baribir. Ikkita otliq bilan menimcha biz jangda yutish taxminan bitta vaqt javobda. Taxminan shu quloqlar, o'sha agent Quloqlar. O'zbekni o'zi qiziqtirgan mana shu bo'lsa kerak. Topilmadi. Yo'q. Vaqtimiz ham tugadi. To'g'ri javob. Musiqachilar. Ular shu muzikalar chalib, jangovar ruh bag'ishlab, shundan keyin yutishga sabab bo'lgan. Tayyormisizlar? Bilimlaringizni tekshirishga ayni mana momentida hozir. Qaranglar. Tarixdan qandaysizlar? Savolim shu edi, tarixdan qandaysizlar? Spartaliklar bir jang paytida Afinadan yordam so'raydi. Afinaliklar Spartaliklarga mana sizlarga yordam deydi, 2 kishini yuboradi. Keyin Spartaliklar o'sha 2 kishi orqali yutib ketadi, g'alaba qozonadi. Kimlarni yuborgan? Afinaliklar. O'ylashchi, mana 1 minut vaqt sizlarga. Vaqt ketdi. Tasavvur qilinglar, Sparta, Afina jang bo'lyapti. Yordam 2 kishi. 2 kishi bilan shu ves jangda g'alaba qozongan. Kim bo'lishi mumkin? Hozirda ham misol uchun o'sha kerakli bo'lgan odammi? Hozirda ham mana bu armiyada, biz hamma davlatning armiyasida Elchimi? ular bor. O'ylab javob ber 1 minut vaqt ichida. Bor unaqa odamlar. O'tib oling aka. O'tib olsang. Kim murabbiychilarni yuborishganmi? O'ylada. Elchi deylik. Elchi, javobni o'zgartirmaysan, ha? Xo'p. Javob qabul qildik? Yo'q. Elchi emas. Ikkita elchi bilan yutolmaydi. To'g'ri javob muzikantlar, musiqachilar. Biz maylimi, hozir so'rab chiqarish kerak. Birovdan. Rozimisiz? Qo'ysak internetga. Rahmat. Javob topsangiz yutasiz. G'olib bo'lasiz. Bebaho xazina yutasiz, kitob yutasiz. Savol zo'ri. Bo'ldi. Javob kino Rassinini bir siri ochilib qolishidan qo'rqqan ekan. Bir siri bo'lgan, shu ochilib qolishidan qo'rqqan. Shu sababli Rassinida turli uzunlikka ega 10 ta ular bo'lgan. 10 ta bir narsasi bo'lgan, turli uzunlikka ega. Uzunligi bo'yicha navbatma-navbat almashtirib yurgan. Oxirida yana eng kaltasidan boshlagan. Savol: o'sha 10 ta narsani toping. Sirini bilaman, narsasini bilmasam kerak. Sira 2 xil bo'lishi. 1 minut vaqtingiz bor, yo'q. 10 ta turli uzunlikdagi bir narsasi bo'lgan, almashtirib turavergan siri ochilmasligi uchun. Savol nima ular? Mendan yordam savolni yana bir marta o'qib berishim mumkin. Javobkina Rossiyani bir siri ochilib qolishidan qo'rqqan ekan.
Shu sababli Rossiyada turli uzunlikka ega 10 ta ular bo'lgan va uzunligi bo'yicha navbatma-navbat almashtirib turgan. Oxirida yana eng kaltasidan boshlagan. Ular nima? Qarang, uzunligi bo'yicha navbatma-navbat. Tushunyapsizmi? Misol uchun bitta kaltasi bitta eng uzun emas. Kaltasi sal uzun, oxirida yana kaltasidan boshlagan. Juda oson savol, juda oson. Hayron qolasiz. Vaqt tugadi vaqt. Javobingiz to'g'ri javob. Rossiyada 10 ta turli uzunlikka ega pariklari bo'lgan. Bu kal bo'lgan, u siri shu bo'lgan. Pariklarni almashtirib yuborgan. Uzunroqdan. Aytaman-da. O'qing, izlaning. Instagramga obuna bo'lib qo'yasiz. Mana vizitgacha bor kitobda yozilgan. Qidirib. Ha, mana shu yangi kitob. Sizga ismingiz, ismim oxirida so'raman. Abbosjon. Rahmat sizga ishtirok uchun. Aka, limit uz loyihasi. Mantiqiy savol beramiz, topsangiz sovg'a. Savol uncha qiyin emas. Savol muallifi Toshkent ko'chalarida uchratgan bir plakatda bir qarashda folbinlik yoki sehr bilan shug'ullanuvchi inson o'z xizmatlarini reklama qilmoqda deb o'ylashi mumkin. Ammo maydaroq yozuvni o'qigandan keyin ma'lum bo'ladiki, aslida bu plakatda bir maishiy texnika reklama qilinayotgan ekan. Bu qanaqa maishiy texnika? Tushundingizmi savolda? Plakatda bir qaraysiz, qaysidir folbin yo sehrgar o'zini xizmatlarini reklama qilyapti deb o'ylaysiz. Lekin maydaroq yozuvni o'qisangiz, bu maishiy texnika ekan deb. Bahor keldi, yoz bo'ldi. Laylak keldi, yoz bo'ldi degan qo'shiqlar bor edi. Nima bo'lishi mumkin? Tayyormisiz? Vaqt ko'p ko'rganmiz u maishiy texnikani. Lekin sehr, jodudan kelib chiqsangiz ham, yaqinroq kelasiz-da. Taxminiy javobingiz nima bo'lishi mumkin? O'ylang. Lekin javob juda oddiy. Juda oddiy, juda mantiqiy. Kansaner. Tak, vaqtimiz. Aniq javobingizni ayting. Kansaner, ha? Kansaner. Tak. Kansaner bo'lsa qanday? Demak, to'g'ri javobimiz ushbu maishiy texnika kansaner edi. Aka, tabriklaymiz. Insoniyat o'zgarib boryapti, fikrlar o'zgarib boryapti. Plakatda issiq sovuq qilamiz deb yozilgan bo'lgan. Obuna bo'lib qo'yasiz, vizitka bor. Ichida hamma Telegram, Instagramlarga kuzatishdan to'xtamaysiz. Xullas, opa, qarang, yangi loyiha muborakda. Mantiqiy savol beramiz. Javob bersangiz, mana sizga bilim ulashamiz. Zo'r kitoblar va maza qilib o'qiysiz. Yanada bilimingiz oshadi. Tayyormisiz? Siz bitta savol bor, qarang. Pahlavon Mahmudning bir ruboyisida qiz bir oshiq yigitga murojaat qilib, nega qayg'uda ekanligini so'raydi. Yigit esa javob berishni eng oson yo'lini tutib, qizga bir narsa beradi. Savol, nima bergan qizga? Qiz so'raydi yigitdan, nimaga xafasan deydi, nimada qayg'udasan deydi. Keyin yigit bir narsa beradi, shu qayg'udaligini sababini tushuntirish. Shu bergan narsasi nima? Har kun u narsani ko'ramiz biz. Har kun ko'ramiz. Har kun u narsaga qaraymiz, mana. Sizga bundan ortiq yordam bera olmayman. Siz ham misol uchun qaragansiz. Sumkachangizda ham bo'lishi mumkin u narsa. Javobingiz? Boshingizni qarab bo'yagansiz o'sha narsa. Oynam. Ha? Oynam. Oynami? Javobingizmi? Aniq javob ayting. Oynada. To'g'ri. Lekin oldingilar baribir hushyorroq bo'lgan bizga qaraganda. Oyna edi Pahlavon Mahmudning ruboyisidagi o'sha narsa. Sizni tabriklaymiz. Haqqoniy g'alaba bo'ldi. Halol javob berdingiz. Savol qiyin ko'ringani bilan o'zi oson. Mantiqiy o'ylash kerak. Zakovat ko'rasizmi? Ko'rmayman. Kaklosh zakotli savol emas. AQSh Indiana shtat universitetining asosiy kutubxonasi har yili 2,5 santimetrga cho'kib kelyapti. Sababi arxitektor va quruvchilar qilgan xato. Diqqat savol. Loyihalashtirilayotganda ular nimani hisobga olishmagan? Xonani qurgan, har yil cho'kib kelyapti 2,5 santimetrga. Ular nimanidir hisobga olmagan. Nima o'sha? Loyihalashtirilayotganda hamma narsa hisobga olingan va bitta narsa hisobga olinmagan, shuni hisobiga cho'kib kelyapti kutubxona.
O'ylang, taxminiy biror nima ayting. Qiyin nimaroq ekanda. Oson, juda oson. Shundayda, Javob ham aytilgandan savol keyin ichida. Xullas, tabiiy, nimaga kelsa, nima ham arxitektorlar, yo'q. quruvchilar hamma narsani hisobga olgan, setkaning qatlamam, fundament hammasini hisobga olganda kitobni og'irligini hisobga olish. Aytdim-ku. Nima dedingiz? Kitob vaznini dedim. Kitobning muvozanati dedingiz. Bu turishda bu kechasi dam oladimi yo o'zini saqlab chiqadimi muvozanat? Savol bu kishiga yo siz muvozanat dedingiz. Men tan olaman, Ha, tan yo'q. olaman siz muvozanat dedingiz. Ikkalasiga bir xil narsami? Ha, vazni boshqa. Vazni, bunisi boshqa ekanda, vazni boshqa ekan. Ha, biz savolni hech kim topolmayapti o'zi. Topilmayapti. Ishimi topdi. Bu safar sizga mana shu meva-cheva haqida savol taklif qilaman. Ha, loqa. Rahmat. Ana ular yaxshi o'tkazing. Savol, oson savol. Keyin ko'ringani bilan juda oson. Yaqinroq kelaveravering. Turklar uni shayton ovozi, nemis dengizchilari musson shamoli, inglizlar esa baxtsiz kishilar ovozi deb ta'riflashgan. Bizda ham, o'zimizda ham bu narsa yaxshilikka olib kelmaydi degan naql bor. Gap nima haqida ketyapti? O'ylash uchun sizga 1 minut vaqt. E'tiborsiz ovoz haqida ketyapti. Qanaqadir ovoz. Mana sizga yordam. O'zimizda ham shunaqa ovoz yaxshilikka olib kelmaydi degan gap yuradi. Rasmiy yolg'onmi bilmayman, lekin bu gapni bor lekin shunaqa. Bo'lmagan gap bu hammasi. Javobingiz, to'g'ri javobimiz bu hushtak ovozi. Hushtak chalish. Topolmadingiz, lekin Haqnus kitoblar do'koni bizga mana shu kitob kelishadi. O'qisangiz juda ham ajoyib kitob. Obuna bo'lasiz, vizitkalar bor. Ishtirok uchun rahmat. Sog' bo'lasiz. Omad hamisha bularga hamroh bo'lsin. Haydovchi yuk mashinasini haydab ketayotgan edi. Mashinani faralari o'chgan. Osmonda oy ham ko'rinmasdi. Shu vaqt yo'ldan bir ayol kesib o'ta boshladi. Lekin haydovchi u ayolni uzoqdan ko'rdi. Haydovchini o'sha ko'rganiga nima sabab bo'lgan? Osmonda oy yo'q, faralari o'chgan, lekin ko'rgan uzoqdan o'sha o'tib ketayotgan ayolni. O'ylash uchun 1 minut vaqt ketyapti. Yo'q, 1 minut o'ylangda oxirida men aniq mana shu deb ayting. Osmonda oy yo'q, faralar o'chgan, lekin haydovchi ko'rgan o'sha ayolni. Ko'rmasa urib ketardi. Qanday qilib ko'rgan? Nima sabab bo'lgan ko'rganiga? Ko'ziga ko'ringan? Osmonda. Ko'ziga ko'ringanligi aniq. Qanday ko'ringan ko'ziga? Nechanchi sinfsiz? 6-sinf. Ko'zi bilan ko'rgan o'sha ayolni. Ko'ziga ko'ringan. Bu ayol bo'lgan ham. To'xtatgan mashinani. Qanday qilib ko'rgan? To'g'ri javob? U odam emas. Odam bo'lmagan-a? Qiziq javob. Meni savolimdan ham qiziq bu javob. Haydovchi yuk mashinasini haydab ketayotgan edi. Mashinani yoritgichlari o'chgan, faralari o'chgan, osmonda oy ham yo'q. Shu vaqt yo'lni bir ayol kesib o'ta boshladi, lekin haydovchi u ayolni uzoqdan ko'ra oldi. To'g'ri javob kunduzi bo'lgan. Oy yo'q, fara o'chgan, kunduzi ko'rgan. Bog'jaxon, ushbu kitob Haqnus kitoblar do'konidan sizga bayram kayfiyati. Ko'proq o'qing, izlaning, kelajakda ko'rishguncha. Topolmasangiz bir qop mayiz berasiz. Nima deb o'zini o'zi? Yo'q, hech nima kerak emas topolmasangiz. Bizga faqat javob bering, javob kerak. Bir ertak qahramoni men tangalarni bilmasdan yutib yuboribman deya suhbatdoshini ko'zini uyib olishiga bir baqiya qolgan ekan. Savol, bu ertak qahramoni qaysi? Sal o'ylasangiz ham kelib chiqadi javobi. O'ylash uchun 1 minut vaqt sizda. O'sha ertak qahramoni. Mayli, 4 kishi bo'lib o'ylanglar. Qaysi ertak qahramoni? O'ylanglar qani? Erta qahramoni kim bo'lgan? O'ylayman, qanday ko'zini o'yib olishi mumkin? Suhbatdoshini shu gapni aytib turib. O'ylang, mana ozgina vaqtingiz qoldi. Oxirida sizdan so'rayman, javobingizni aytasiz. Mana shu javob deysiz. Keyin men to'g'ri va noto'g'riligini aytaman. Oltin baliqcha, tamom. Akaga oltin baliqchi. Sizlarda javobi to'ppa to'g'ri. Aka qo'lni tashlang. Buratina. Buratina ma yolg'on gapirsa burni o'sadi. Shuni hisobi 3likka burni. Ko'zini olishga ozgina qolgan bola. Keling bu yoqdan keling. Keling. Bizni yashirin qahramonimiz. Aka ismingiz?
San'at aka, mana bu kitob Haqnus kitoblar olamidan sizga o'zingiz ham o'ting, juda yaxshi bir olam kitoblar olami. Ijtimoiy tarmoqlar yozilgan, obuna bo'lib qo'yasiz. Charchamang, sog' bo'ling. Kelamiz hali. Xullas kalom, cheklangan umringizni cheklanmagan imkoniyatlardan maksimal darajada foydalanib qolishga ulguring. Sizlar bilan Limit Uz bo'ldi. Hamkorimiz Haqnus kitoblar do'koni hamda Muborak 24 Telegram kanali. Bizga ajratilgan limit ham o'z nihoyasiga yetdi, lekin obunachilar uchun opisaniyada chiroyli bitta mantiqiy savol qoldiramiz. Kim topsa birinchi bo'lib direktga yozishsin, ularga ham kayfiyat ulashamiz. E'tibor uchun rahmat. Qiziqarli savollar har kuni Haqnus kitoblar olami hamda Muborak 24 hamkorligida siz uchun maxsus uslubdagi kontentlar. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Limit Uz.